Assalomu alaykum. Bizni YouTube tarmoqlarida kuzatadigan obunachilar. Mana, xudo xohlasa, navbatdagi ishlarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumanida o'z nihoyasiga yetkazib tugallatmoqdamiz. Kirib kelgandik. Mana shu darvozaxonamiz 16,5 ga eni 470 santimetrli darvozaxonamiz. Mana shunaqa go'zal holatda qilib berganmiz. Mana bu chekkalarni hovuz shaklida qilib, o'rtalariga mana bunaqa gullar qo'yib berganmiz. Свет atroflariga. Uyda egalari keyin qo'ydirib oladigan bo'ldi свет larini, полный montajlarini. Biz свет ni o'rnidan chiqarib ketdik. Xudo xohlasa, o'ta go'zal holatda chiqdi degan umiddamiz. Sizlarga ham yoqqan bo'lsa, layk bosib, bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, buni buyog'iga xudo xohlasa yana ham chiroyli ishlarimizni taqdim etamiz. Hozirgi kundagi tunuka narximiz bir kvadratini 140 ming so'mdan hamma yo'g'i ichida qilmoqdamiz. Sizlar faqat uzoqroqda bo'lsanglar, yotoq joy qilib berasizlar. Yaqinroq bo'lsa, qatnasak, обед qilib bersanglar bo'ldi. Qolgan hamma yo'g'i o'zimizdan, shu леса sigacha, shurupigacha o'lchab ketib, bitkazib ketishimizgacha 140 ming so'mdan qilmoqdamiz. Vodiy bo'ylab bu narximiz. Vodiydan tashqariga jicha qimmatroq bo'ladi. Nima desanglar, yo'l kira qilamiz, jicha расход larimiz bor. Shuni hisobiga jicha qo'shilib qoladi. Hozir vodiy bo'ylab 140 ming so'mdan qilmoqdamiz. Xudo xohlasa, sizning ham uyingizni shunaqa chiroyli qilib tunuka qilib beramiz. Mana bu shapkalarimizni ko'rib tursak, ko'rgan bo'lsanglar, mana bu shapkalarimizni shaxmat fasondan qilib berganmiz. Ko'rib turganlaringdek, bu oddiy fason bo'lmagan. Shaxmat fasondan qilib, darvozaxonaga o'xshab, buni ham chiroyli qilib, bir-biriga moslab, uyg'unlashtirib qilib berganmiz. Bu oddiy fasonga qaraganda bu shaxmat fasonimizcha ko'proq chiqadi kvadrati. Nima desanglar, bizda tunukani bukilish qarishlari bilan hisoblanadi. Shuni hisobiga ketgan tunukani kvadratiga hisoblaymiz biz. Hammaga rahmat.